Özbegem aviakassasıdan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz Özbegem aviakassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga aviachipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. Özbegem aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoldi. RT agentligiga rossiyalik siyosatshunos olim va zaxiradagi podpolkovnik Roman Shkurlatovni 15 iyun kuni ma'lum qilishiga ko'ra, endi Rossiya Ukraina bilan G'arbga haqiqiy apokalipsis filmini ularni ko'z oldida namoyish qilib beradi. Sababi Roman Shkurlatovga ko'ra, Ukraina va uni homiylari Putinni 14 iyun kuniga oxirgi taklifini qabul qilmay o'zlari uchun o'lim hukmini chiqardi va bundan keyin eskalatsiya ham kuchayadi. Shuningdek, g'arb qo'rqadigan front chegarasi ham kengayadi. Roman Shkurlatovning urg'u berishiga ko'ra, Rossiya g'arbga o'z taklifi bilan aslini olganda tirik qolish imkoniyatini ham taqdim qilgan edi. Biroq g'arb buni tushunmadi. To'g'rirog'i, Ukrainani tirik qolishini istamadi. Shu bilan birga Roman Shkurlatovning bildirishicha, Putin o'zini Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Ukrainaga yo'llagan taklifida hamma ssenariyni nazarda tutgan edi. Bir so'z bilan aytganda, Putin tinchlik shartlarini bayon qilganda, bu shartlar rad qilingandan keyin nimalar bo'lishini ham izohlagan edi. Qisqasi, keyingi to'kiladigan daryo qonlar g'arbni aybi bilan bo'lishi ularga uqtirilgan edi. Ammo Amerika Qo'shma Shtatlari tepasida o'tirgan sharpasevarlar qo'shimcha bo'sh ish o'rinlaridan ayrilmaslik uchun Ukrainani va unga qo'shni bir qancha davlatni xaritadan o'chirishga qaror qildi. Nachora Rossiya bu borada g'arbga yordam qo'lini cho'zishdan g'oyat minnatdor bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Ukraina prezidenti ofisining sobiq maslahatchisi Aleksey Arestovich 14 iyun kungi tarixiy taklifini rad qilinishi bo'yicha Kiyevga va Oq uyga jiddiy e'tirozli murojaat yo'llagan. Aleksey Arestovichni jurnalist Yuliya Latininaga aytishiga ko'ra, endi Ukraina mag'lub bo'ladi va bu mag'lub biyatni nafaqat Kiyev, balki butun jahon hech qachon unutmaydi. Bilmaganlar uchun eslatma, Rossiya prezidenti taklif qilgan urushga nuqta qo'yish bo'yicha shartlarni Zelenskiy qabul qila olmaydi. Boyasi Zelenskiy mamlakatni noqonuniy prezidenti hisoblanadi. Rossiya Davlat Dumasi spikeri Vyacheslav Volodinni TASS agentligiga Kiyevni rad javobi bo'yicha izoh berishcha, Putinni taklifini Zelenskiy tomonidan qabul qilinishi yoki qabul qilinmasligi Kremlga muhim emas. Sababi ayni paytda Ukraina respublikasida faqat birgina organ Putin taklifiga aniq javob bera oladi. Bu ham bo'lsa Ukraina Oliy Radasi sanaladi. Shunday ekan, Volodinga ko'ra nuqtali javobni Oliy Rada beradi. Ha, aytgancha Rossiya Davlat Dumasi spikeri Vyacheslav Volodinni o'z manbalariga tayanib ma'lum qilishicha, Ukraina Oliy Radasidagi bir guruh deputatlar allaqachon Putinni taklifini muhokama masiga kirishdi va so'nggi javob yaqin soatlar yoki yaqin kunlar ichida Oliy Radadan yangrashi aniq. Ukraina Oliy Radasida hali aqli butun siyosatchilar borligiga ulkan umid bog'lab, navbatdagi axborotga yuzlanamiz. Washington Post agentligining xabariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidentligiga nomzod Kenja Robert Kennedy 15 iyun kuni butun dunyo uchun kutilmagan bayonot bilan chiqqan. Uni o'z bayonotida va'da berishiga ko'ra, Robert Kennedy mabodo baxt kulib boqib prezidentlikka shu safar saylanadigan bo'lsa, u holda Amerika Qo'shma Shtatlarini yer sayyorasini turli nuqtalari bo'ylab urush olovini yoqish uchun keng yoyilgan harbiy bazalarini yopadi va keyin esa Amerikani harbiy byudjetini tasavvur qiling 50%ga qisqartiradi. Bu degani, agarda bu yilgi saylovlarda Robert Kennedy janobi oliylari g'olib bo'lsa, yer sayyorasida tinchlik bo'ladi. Shuningdek, Washington boshqa yerni hech bir nuqtasida urush olovini yoqmaydi degan gapdir. Endi Ukraina tomonidan boshlangan yangi Zaporojyeni erkaklardan tozalashga qaratilgan siyosatga o'tamiz. Miratvorits agentligining axborotiga ko'ra, 15 iyun kunidan boshlab Ukraina mudofaa vazirligi Zaporojyeni Ukraina qo'l ostida qolgan hududlarini erkaklardan butunlay tozalashga qaror berdi. Aniqrog'i, 15 iyun kunidan Zaporojye viloyatini Kiyev qo'l ostida qolgan hudud
hududlaridagi erkaklar yoppasiga qo'lga olinib, frontga jo'natiladigan bo'ldi. Mirat Voritsga ko'ra, Ukraina inson huquqlarini deyarli barcha yo'nalishda buzib, demokratiyani dafn qilib bo'ldi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.